Assalomu alaykum, hurmatli Sirdaryo Stak Servis obunachilari. Navbatdagi olib qo'ygan mashinamiz Shineray T30 mashinasini olib qo'yganmiz. Hozir sizlarga buni qisqacha обзор ini ko'rsatamiz. Bunga ketgan jihozlarimiz, sizlarga qisqacha tushuntirib o'tadigan bo'lsam, STAG GoFast 200 original miyalarimizdan bo'ladi. Injektorlarimiz 01W injektorlarimiz bo'ladi. Reduktorlarimizga keladigan bo'lsak, reduktorlarimiz Nordic итальянский original reduktorlarimizdan bo'ladi. Orqa qismiga keladigan bo'lsak, orqa qismiga chiroyli qilib 65 talik propan ballon taqib berganmiz. Original запчасть larni qo'yilganligini qanday bilsak bo'ladi degan mijozlarimiz shu. Original запчасть qo'yilsa, mana shunday гарантийный talonlar yozib beramiz. Bu garantiya talonimiz 2 yil garantiya, 40 ming kilometrgacha garantiya beradi. Kimga mana shunaqa metan, propan o'rnatish xizmati kerak bo'lsa, pastda nomerlar qoldiramiz. Nomerlarimizga aloqaga chiqing. Kanalimiz rivoji uchun kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Foydali videolar kanalimizga qo'yilib boradi.